Dostlar yana bitti üyümüzde sotuvdi. Ha şu podezimizde de 7. podez. 4. etajda üyümüzde sotuvdi. Toluk remont, mebel, texnikasi bilan sotuvdi ekan. Albatta hozir uyni ko'rib sizlarga taqdim etaman. Albatta videoga like bosing, kommentariy o'z fikringizni qoldiring. O'zingizlar baho berasizlar hamma ishlarimizga. Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Biz hozir 4-chi qavatdamiz. 4-chi qavatdagi kvartiramizga kiramiz. Bu tayyor mebel texnikalar bilan kvartiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uyimizda 58 kvadrat metr tashkil etadi. Kirganimizda kattagina zal, kuxna ham studiyani variant. O'ng qo'limizda sanuzel bo'ladi, общий sanuzel va uning ortida spalimizda joylashgan bo'ladi. Uyimiz yani ikkita xonaga yuradi. Xohlovchilar bo'lsa kelajakda kuxna ham bo'lib olish imkoniyati bor, lekin men o'ylashimcha shunda ko'rinishi chiroyli. Bu yerda ko'rib turibmiz, kuxna mebellarimiz hammasi tayyor. Suvlargacha ulab qo'yishgan. Hozir kranidan o'chirib qo'yishdi. Bu kuxna mebellarimiz hammasi sifatli materiallardan qilingan. Vitishkalargacha qo'yilgan. Ushbu joyda katolimiz bor. Katolimizdan ko'rishlar mumkin. Va indizit xolodilnigi. Patologimiz juda ham chiroyli qilib o'rtada. Shu ko'rinishda qandili ko'rishimiz mumkin. Va Artel kompaniyasi ishlab chiqargan televizorlar 43 ta adashmasam. Bu yerda o'ng qo'limizda veshilka va oyoq kiyish uchun stol o'rnida foydalanish uchun joy qilingan. Mana bu joyda elektrikani boshqarish avtomati, bu ham yopiladi va ko'zga qo'yilgan do'stlar. Demak, sanuzelimizda vannalarimiz, unitaz, umumiy hammasi tayyor. Vitishkalargacha qo'yib qo'yishgan. Patologimiz adashmasam bu gips kardon vada stoyka dedi. Eshiklarimiz NDF eshiklari juda ham chiroyli qo'yilibdi. Ochilib yopilishi yaxshi ekan. Spalimiz chirog'ini yoqamiz mana. O'zi yorug'gina. Va garderob shkafimizga qo'yilgan. Ushbu xonadon sotuvda. Biz balkonimizdan ocha olmasakanmiz. Balkonimiz bor bu yerda, 4 kvadratga yaqin balkonimiz bor. Ushbu kvartira sotuvda do'stlar, narxi 55 ming dollar. Tayyor shundoqqina kirib yashaydigan holatida. Bu yerda barni stoykani ham aytib ketish kerak edi, mana barni stoykalargacha qo'yib qo'ygan. Yevropaysk oila uchun juda ham qulay bo'lgan, sharoiti idealni. Barcha qulayligiga ega bo'lgan kvartirani sotuvda, narxi 55 ming dollar. Albatta, qiziqqanlar bo'lsa, ekranda nomerlarga telefon qiling, ushbu xonadonni sotib oling. Xuddi shunaqa xonadon, ya'ni 6-chi qavatda bor, uni ham narxi 55 ming, kelishtirib beradi, ozini kelishadigan joyi bor. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.